Mana, do'stlar, tayyor jihozlari bilan oshxona mebel so'rayotgan obunachilarimizga uzunligi 270, bo'yi 240, materiallari полный российский столешница, российский laminat, qimmatlardan ishlatilgan, мойка si, gazi, вытяжка si bilan komplekt qilib beramiz. Shu turishi 7 million 300 ming bo'ladi. Endi unaqa narsalari kerak emas deganlarga, mana, quruq o'zini atigi 4 million 700 ming so'mga xarid qilsanglar bo'laveradi. Soni chegaralangan, nechta desanglar bor, xudo xohlasa, lekin bu narxlarga chegaralangan deganimiz sababi o'tgan yilgi narxni qo'yib yuboryapmiz, do'stlar. Ramazon oyiga скидка Mebel Obzor obunachilari uchun. Manzilimiz Andijon tumani, Bo'taqorada, o'zimizni ishlab chiqarish seximizdan bo'ladi. Bu narxlar yo'l kiradan tashqari, chunki mebelni o'zini arzon qo'yib yuboryapmiz. Iloji boricha O'zbekiston bo'ylab xohlagan viloyatinglarga, do'stlar, arzonroq shopir topib beramiz qo'ldan kelgancha. Endi yo'l kirasini to'lagan taqdiringizda ham baribir arzon tushadi. Mana, ichlarigacha полный chekalari ПВХ кромка, qimmat osha-moshalar, vakuumli. Mana, do'stlar, ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qila olinglar. Telegram, WhatsApplarimiz bor. So'rasanglar, rasmlarni ham tashlab bera olamiz. Ha, aytgancha, orqasidagi granitlarini ham tayyor qilib qo'yganmiz. O'sha devorga yopishadigan granit bo'ladi. Devorimga yopishtiraman deb yurmaysiz. Do'stlar, aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.